Assalomu alaykum, mini traktor ishqibozlari, akalar, ukalar. Mana magazinimizga yangi 504 markali 4 поршень mini traktorimiz keldi, akalar. Chiroyli holatga keltirib qo'ydik. Orqa nasozli, hozir buni video обзор ini qilib beraman. Manzilimiz Toshkentdan Qo'qonga kirib kelaverishda, ya'ni vodiyga kirib kelaverishda, Namangan, Qo'qon, Andijon yo'lida, akalar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, yangi ochilgan do'konimizda. 504 markali Yuto motorli mini traktorimiz 4 поршень ga ega. Dinamlarigacha bo'ladi, mana ko'rishlar mumkin. Statorlari hamma yo'q joyida. Massa uzib ulaydiganlargacha bor. Belarus Chimgan mini traktorlarni motoridan oldi orqa balonlari широкий, katta balondan qo'yilgan bo'ladi. Eng katta mini traktorimiz hozir bizda shu. Avtomat bo'ladi, ya'ni oldinga, orqaga alohida boshqaradigan скор largacha bo'ladi. Jami 7 ta скор i bor, quyon toshbaqa скор i bilan jami 7 ta скор i mavjud. Orqasida inshoni o'zi emas, faqat mana bunday домкрат ga o'xshatib bosadigani ham bor. Гидробачок lari bor. Прицеп larimizni bemalol og'daraveradi, mana ko'rishlar mumkin. Holati o'ta zo'r. Ularimizni оптом narxlarda qilib beramiz, murojaat qilishlaring mumkin. Bemalol orqa balonini регулировка qilsalaring bo'laveradi. Agatlarga 70, 76 agatlarga tushadigan qilsalaring bo'laveradi. Солярка li varianti, radiatorli, yana aytib o'taman, Yuto motor. Xitoyda eng zo'r, eng sifatli motorlardan biri hisoblanadi. Oldidagi toshlari, orqa toshlari o'ta katta. Mana ko'rishlar mumkin. Eng katta toshlardan qo'yilgan bo'ladi. Uलाrimizga garantiya beramiz 1 yil, 1,5 yil заводской defektiga, ya'ni motoriga garantiya berilaveradi. Ko'pchilik so'raydi, коробка siga garantiya deyiladigan bo'lsa, ko'pchilik quyon tezlikda yo toshbaqa tezlikda, o'zi asli toshbaqa tezlikda haydash kerak. Ko'pchilik toshbaqa tezligida скор ida yerda ichida katta скор ga urib yuboradi. 1 2 3 tonnaga 3 4 qilib yuboradi. O'shanda коробка ni urib yuborishi mumkin. Ko'pchilik traktorchi akalarimiz bilishadi. U holatiga biz garantiya bera olmaymiz. Shuning uchun motoriga, заводской defektiga 6 oy, 1 yil, xohlovchilar 1,5 yilgacha garantiya beriladi. Narxi, akalar, 9800 dollar, kamini qilib beramiz, murojaat qilaverasizlar.